Odam agar solih amal qilsa, namoz o'qisa, ro'za tutsa, birovga sadaqa qilsa yoki haj umraga borsa, nima solih amal qilishdan qat'iy nazar eng yaxshi solih, taqvodor sahobalardek bo'lib qolsa ham odam zarracha Allohning mulkiga u ziyoda qila olmaydi. U dinga xizmat qilishi, odamni solih amallar qilishi o'ziga bu, o'zini foydasiga. Qilmasa o'zini zarariga. Hech kim agar bu din xizmatini, bir solih amallarni tashlab ketadigan bo'lsa ham Allohga zarracha zarari yo'q. O'ziga. Odam o'ylamasinki, men bilan mana shu narsalar davom etyapti, men qilganligim uchun bo'lyapti demasin. Agar u bir yaxshi amal qilayotgan odam yo'q bo'lsa, uni ketkizib Alloh ulardan ko'ra yaxshirog'ini olib kelib qo'yishga qodir. Agar butun odamlar to'planib kofir bo'lib ketsa, Abu Jahl yoki Fir'avndek, shaytondek eng fojir odamning qalbidek bo'lib qolsa, Allohga zarracha zarari yo'q. Allohning mulkidan zarracha narsani kamaytira olmaydi ular. Agar taqvodor bo'lib ketsa ham zarracha narsani ziyoda qilib qo'ya olmaydi. Alloh shunday behojat, mutlaqo g'aniy bo'lgan zot. Biz tamomiy Allohga muhtojmiz.